23 aprel soat 16:00 holatiga ko'ra koronavirusga chalinganlar soni 1716 nafarni tashkil etgancha qolmoqda kasallikdan sog'ayganlar 454 nafarga yetgan hozirga qadar bu kasallikdan 7 inson vafot etgan oxirgi kunlarda o'zbekistonda sog'ayganlar soni sezilarli darajada oshib aniqlangan kasallik holatlari kamayib bormoqda davlat bosh sanitariya vrachi nurmat otabekov 23 aprel kuni o'ndan ortiq bemorning ahvoli og'ir va o'ta og'ir ekanini ma'lum qilgan asli o'zbekistonlik milliarder alisher usmonov o'zbekistonga yana besh million dollar xayriya qildi bu haqida iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vaziri jamshid qo'chqorov yigirma uchinchi aprel kuni ma'lum qilgan qo'chqorov ushbu mablag' toshkent viloyatining zangiota tumanida qurilayotgan shifoxona uchun sarflanishini aytgan alisher usmonov bundan avval ham pandemiyaga qarshi kurashish uchun o'zbekistonga yigirma million dollar xayriya qilgan edi hukumat parlamentga hisobot berdi deputatlar tinglagan ushbu hisobotda ikki ming yigirmanchi yilning birinchi choragida yalpi ichki mahsulot o'tgan yilning mos davriga nisbatan to'rt butun o'ndan olti foizga o'sishi kutilayotgani aytiladi biroq koronavirus pandemiyasi o'zbekiston iqtisodiyotiga salbiy ta'sir ko'rsatayotganini prezident mirziyoyevning o'zi ham avvalroq tan olgan edi prezident mirziyoyev yigirmanchi aprel kuni muhtojlarga yordam berish yo'lida umumxalq harakati tashkil etish tashabbusi bilan chiqqan edi adliya vazirligi ana shu maqsadda saxovat va ko'mak jamg'armasi tashkil etilganini ma'lum qilgan jamg'arma mablag'lari homiylar va saxovatpeshalar ehsonlari evaziga shakllantiriladi hamda pullar ko'p bolali oilalar yolg'iz qariyalar imkoniyati cheklangan insonlar vaqtincha ishi yoki daromadidan ayrilganlarni ijtimoiy dastaklashga yo'naltiriladi ayni vaqtda bunday tashabbuslar pandemiya tufayli shundoq ham qiyin vaziyatda qolgan kichik va o'rta tadbirkorlar yelkasiga og'ir yuk bo'lib tushishi ehtimoli yuzasidan xavotirlar mavjud biroq 22 aprel kuni o'tgan video selektorda prezident mirziyoyev qiyin kunlarda xalqqa yordam bergan tadbirkorlar davlat tomonidan qo'llab quvvatlanishi ularga hech qanday og'irlik tushmasligini ta'kidlagan shuningdek ushbu selektor davomida prezident o'zbekiston xalqini kirib kelayotgan ramazon bilan tabriklagan ushbu ulug' ayyom munosabati bilan nuroniy otaxonlar va onaxonlarimizni qadrli aka ukalarimizni opa singillarimizni iymon e'tiqodli xalqimizni chin qalbimdan tabriklamoqchiman barchangizga tinchlik omonlik oilaviy xotirjamlik baxtu saodat yor bo'lishini tilayman bugungi o'tkinchi qiyinchiliklarga qaramasdan ramazoni sharif har doimgidek xonadonlarimizga dillarimizga quvonch yurtimizga fayzu baraka baxsh etadi bir birimizga bo'lgan mehr oqibatimizni yanada ziyoda qiladi deb man ishonaman fursatdan foydalanib uzoq yaqin mamlakatlardagi mo'min musulmon birodarlarimizni ham samimiy tabriklab ularga o'z nomimdan xalqimiz nomidan tinchlik va farovonlik tilayman hammamizga ayonki alloh taoloning marhamati bilan shahri ramazonda ezgu niyatlar ijobat bo'ladi mana shu muborak oyda barchamiz tutgan ro'zalarimiz qilayotgan duoi fotihalarimiz xayrli amallarimiz sharofati bilan barcha mamlakatlar qatori el yurtimizni ham ushbu ofatdan tezroq xolis etishini yaratgan parvardigordan so'rab qolamiz bundan tashqari yigirma ikkinchi apreldagi vide prezident dehqonlar va ishlab chiqaruvchilarga murojaat qilib ulardan ayniqsa ramazon oyida narxlarni oshirishga yo'l qo'ymaslikni so'ragan va narxlar masalasi bilan bosh prokurorning shaxsan o'zi shug'ullanayotganini ma'lum qilgan narx navoni oshib ketmasligi bo'yicha mana bosh prokurorimiz faqat narx navo bilan shaxsan shug'ullanyapti shu bilan birga dehqonlarimizga ham ishlab chiqaruvchilarga ham murojaat qilyapmizki narx navoni mutlaqo oshirish mumkin emas Nima desangiz ularga qo'limizdan kelgancha davlat ko'mak beryapti desak bu ham to'g'ri ulug' ayon ro'za boshlanayapti, ro'za oyimiz tag'i ro'za oyida e, narx navo oshadi degan bir paytlari shunday gaplar bor edi hech qanday unga yo'l qo'ymaslik kerak koronavirus sababli vafot etgan kishi shahid hisoblanadi o'zbekiston musulmonlari idorasi rasmiy portalida e'lon qilingan al alashar xalqaro elektron fatvo markazining koronavirusga oid fatvolarida shu haqida gap boradi fatvoda ta'kidlanishicha hadislarga ko'ra o'latdan o'lganlar shahid maqomida bo'ladi va koronavirus qurbonlari ham o'latdan o'lganlar qatorida hisoblanadi poytaxtda jinoyatlar sezilarli kamaygan bu haqda xabar qilgan toshkent shahar ichki ishlar bosh baş boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra poytaxtda 2019 yil aprel oyida 522 jinoyat qayd etilgan bo'lsa joriy yil aprel oyining 20 kuni davomida qayd etilgan jinoyatlar soni 196 tani tashkil etgan boshqarma bergan ma'lumotlarda o'tgan yil aprelida o'ta og'ir jinoyatlar soni 30 o'ttiztaga teng bo'lgan bo'lsa bu yilda to'rtta ana shu turdagi jinoyat ro'yxatga olingani ma'lum qilinadi xabarda ushbu holat poytaxt ahlining aksariyat qismi o'zini yakkalash hayot tarziga amal qilayotgani bilan izohlangan